Roblox'dagimiz. Bugungi videoda Arik bilan birga Fish a Brainrot o'yinini o'ynaymiz. Bolalar, Arik ko'rib turgan salom beryapti. Salomlashib qo'y, Arik. Salom, salom, salom. Eyyo, bolalar, короче, bugungi videoda Arik bilan birgalikda mana shu Fish Lucky Block o'yinini o'ynaymiz. Lucky Block deb qo'yaman. Fish a Brainrot, короче, bolalar, bitta biza qarmoq orqali juda ham qimmatli baliqlarni tutib olishimiz kerak. Baliq brainrotlarni. Hozir biza bu Kika Lucky Block o'xshab ketadi. Lekin bu yerda faqat biza brainrotlarni tutamiz va bizani ketimizda bunaqa baliqlar xular ekan. Yo'qma, yo'q, akula xulab kelyapti mana. Baliqsizlar. Oy. Ark silam, bolalar, kim sila? Kommentariyaga. O, ana, ana, ana. Ark man silaman deyapti. Kommentariyada hamma hozir yozadi kim silaligini. Biza birinchilarni kuzatib turamiz. Короче, Ark. Obunachilar, sizlar, sizni yomon ko'radi. Obunachilaringiz bunaqa darajada emas. Ye. Obunachi nima debdi? Baliqsizlar Ark. yozadi. Arik. Arik, yutsang, короче, 80 Robux mani sanga. Let's go! O, качок cha тренировка qilib yotibdi-ku. Dambella so'rar ekan. O, O, вообще качок ekansan sen. Ozi ham chiqar ekan. Oho, maniki lekin kattaroq ekan gantelim. Mancha kuchliroq manimcha. Yaxshi. O, yangi gantelcha oladi hozir manikidan mana Arik. Yo, pul yetmas ekan shekilli. Короче, bizlar bilan obunachilar kirib olgan bo'ldi. Hammasi obunachilar bilan serverimizdagi. Sizlar ham bizlar bilan birga o'ynash bo'lsanglar, bolalar, videoga like bosib, hamma kanallarga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin bu Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimga ham man treadmilldan sovg'a qilib konkursda qilaman. Kecha admin abuse'da 1000 Robuxga 10 treadmill berib yubordim. O'shani menga bersangiz bo'lardi. 1000 Robuxdimi? Ha. Obunachilarga va'da berib qo'ygandimda. Yo, tarqataydim, o'zim tarqataydim. O, san tarqatishingga ishonib bo'lmaydi lekin san Rivalsga tarqatib yuborasan. Rivals bo'lib ketadi san uni olsang. Rivalsam mandan so'raman degan Rivals. Ha, shuda. Да, man kuchaytiryapman только. Oy, yaxshi. Rare zonaga o'tdik. Bilan lucky blokimiz o'zgardi. Nima tushar ekan, bolalar? Oy, 159 dollarlik Trulala, Gangsterlili Trulala. Diamond ekan. Bola, orqamizda akula qurlab kelibdi. Xayriyat, bu sekin yurar ekan. Buni tezlikni kuchaytirish kerak ekan maksimum. Tepada bir nima borga o'xshayapti, nimagadir bir nima ko'rinyapti. Oppa, yaxshi. Buni oldik 159 dollarga. Oppa, tiqib qo'yamiz obedga. Endi buni tashib kuchaytirishimiz kerak. Yaxshi, 2 kadan beryapti. Ark 2 kadan beryapti mana bu yerda. Hali buni vaqt ko'rsatadi. O, Ark comeback qilaman debdi. Конечно, Arikda comeback kutasizlar hozir. O'zinglar shu bo'lib qoladi. Oo, men yangi dambel olishim kerak hozir. Eng qizig'i 15 powerli, 3 marta kuchliroq men o'zimnikidan. Oldim ham почти. Yana 10 ga kerak xolos. Yana 2 ga. Yaxshi. Oldik уже, bola. Yangi dambeldamiz. Oppa, bunisi вообще chiroyli. O, bu romantik ekanmi? Ark, buni qara. Gantelmisan, gantel ekan o'zi ham. Qandan qo'llayaptilar, yordam bering, ya, yeb qo'ydi. Ye. 40 dollarmidi bir o'ting? Bizdagi speed, speed qadar kuchay. Speed ana shu yerda-da. Speedni kuchaytirib olish kerak hozir. Speed 23 ga 5 kuchay. Давай, kuchimizni bo'ldi. 1,5 mingta qilib qo'ydik почти. Hozir 1,5 mingta qilib turib keyin otib ko'ramiz. 3-zonagacha bora olamizmikan? Reverse ham bosib yuborish kerak. Ark. Men bugun reverse qilmasdan sizni yutaman. Reverse qilmasdan qiyin lekin. Reverse qilib tashlasang agar lekin comeback qilishing mumkin. Men reverse qilaman, qilmayman. Reverse zo'r narsa. Tayyor emasman. Qilishga tayyor emasman. Mi, bir yig'sang bo'ldi ekan o'zi. Ketdi, bolalar. Qani, baliqchani bosib ko'ramiz. Oppa, 3x uchida ushladik. Qani, ko'ramiz, bolalar. Qayerga uchar ekan? Ya, epic o'tik, epicga. Epic, epic, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Ay, ozgacha. Uy, yutdim. Bu nima? Epic uchiga kelib qoldim. 80. Uy, 600 dollarlik. 600 dollarlik. Illimini. Yo, yo, yeb qo'ydi. Yamdan yutib yubordi-ku bu mani. Yomon ham tez yurar ekan lekin. Yo-ma, yo, men tezligimni kuchaytirdim-ku. Qanaqasi kuchaytirish kerak yana? 250 ga tezlik kuchaytiramiz hozir. Hozir chalg'i yopsiz, men o'sha chalg'iganingizni bilib turib, ha, shunaqa kuchaytirdim. Ha. Yana men 2 marta otsam, mana shu baliqni 2 marta otib turib, usha olmay, olib kela olmay qolsam, vaqt ketib qoladi keyin. Rino Tosterino 460 dollarlik. Olamizmi bolalar Rino Tosterinoni? A, bo'ldi, bu safar yetolmas ekan menga. Bu safar men kuchliman. Oppa, zonaga ham kelib oldik. 500 dollarlik birinchini olib qo'ydik. Rino Tosterino o'zi ham gold mutatsiyali ekan. Gold mutatsiyaligi zo'r buni. Epicka. Uchida turib qolding sen ham. Yeb qo'yadi hozir, qara, arik yeb qo'yadi, yeb qo'yadi arik. Yonmaydi, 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 yonmaydi. Bu. Yomon tez, a? Ishim tez bu. Вообще. Nima bo'lib qoldim bu ko'rib. Gantellar yangi sotib olaman ekanman. Birinchidan sotib yuboramiz. Romantik gantel bor-da, romantik. Mana bitta 10 bo'ldi tezlik. O'ndan yetolsa kerak. Bu ham 10 ta yetoladi. Da gantelni kuchaytiramiz hozir bolalar. Yangi gantelga pul yig'ib oldik. Bu 50 power ekan. Yo-ma, yo. Endi reverse'ni qilib qo'yamiz. Yaxshi, reverse'ni qilib tashlaylik. Pullarimiz 2x bo'ladigan bo'ldi. Gantelni ko'taraylikchi. Qani? Ye, osmonda turib qoldim. Mana ikkinchi etaj nima bu, ey? Mana epicga o'tdim. Voy! Mana yerda nima bor? Ey, ikkinchi etajga chiqib ko'rdi. Normal yerolasa tushdi. 550 shipasini bananini nini nini. Man qayerda turibman? Yo'q, man yo'q vallahi, qayerda turibman? Keyingi reverse 5 ga ekan. Ishim tez bu. Yeb qo'ydim yana. Da. Arikni yeb qo'yibdi vallahi. Ishim tezligini baribir. Mana turgan joyim qara. Reverse qildim, mayli. Qildim. Ye, reverse qilmayman deganing. Ha, mashinnik. Aldoqchi, arik aldoqchi. Bo'pti. Qilsin, kamay qilish arikka yarasha. Oldin lekin bitta gantel oldi o'zingga. Ay billah, yana bitta gantel. Hatto normalniy gantel olmasang, hozir vahshiy qolib ketasan. Men ikkita gantel oldin turibman sendan. Pulim yo'q. 75 ga o'zi kuchaytirib bilardi. 100 dollar, 200 dollarligi bor. Yo'q, men kuchaytirmaydi pulini olib turib. Kuchaytirolmayapman, qara, baribir pulim yetmaydi. Ana-ku 800 dollardan berish boshladi endi. Endi ko'p beradi ancha. Yillar vaqtim ketadi biladi kuchaytiraman. Kuchaytirish bilmas ekan senda. Arik o'ynash. Hammasi hisob kitobga olib o'ynadi. Videoyingizni kuzatiraman. Kuchaygunchami? Da, yangi gantel qancha turar ekan? 5 million. Hozir tezlikni kuchaytirishimiz kerak. Tezlikni kuchaytiramiz. Oppa, yaxshi. 1,5 millionga tezlik kuchaytiramiz. 54 tasharim. Prям dahshat bo'ldi. 2 ushlabman. Aa, 2 ushlab qoldi-da. Mayli necha. Легендарный zonaga bora olamiz, bola, nima deysizlar? Yo, borilmas ekanmiz вообще. Epicga borsak ham bir gap. Da, epic. Nima tushar ekan? Normalniy narsa iltimos mutatsiyalik. Shimpanzini bananini. Bunaqangi xo'rlamagandim. Bu nima musor? Ye, yomon ham tez yuguryapti lekin bu bor. Ketdi, puldan yig'amiz. Qancha pulimiz bor shunday qilib. Yangi gantelchani olib qo'yar ekanmiz. 5 millionga bola, dambel, yangi dambel. 5 millionlik dambelni oldim. 150 bola. Qanaqa bu? Вообще zo'r ekan. Kiyimimga mos ekan, rangi ham bor. Hozir 10 ga qilib tashlaymiz bola kuchimizni ham. Kuchimiz 12 ga qilib tashladik bola. 13 ga даже почти 13 ga bo'lib ketdi. Qani endi легендарный zonaga o'ta olamiz, ko'rishimiz kerak. 3x power, 3da ushladik. Qani qatgacha bora olamiz? Rare o'tdi. Qani epic, keyingisi epic. Yo'q, легендарный вообще o'tkazmayapti lekin bu. Qani iltimos, normalniroq. Как-то hippo moto epiklisi tushdi menga. Mayli, olaveraylik shuni. Tezligimiz 50. Вообще orqada qolib ketar ekan mana akula qo'layotgan. Easy o'tib ketyapman bundan. Keldi. Ha, shu. Puldan olamiz. 8,5 million dollar pulim bor. Mana kuchaytiramiz. 155 qadam beryapti. Mo'yna kuchaytiramiz. Mo'yindan chiqib ketaveraymi? Nimaga? Легендарный tushdi. Mana yetolmadim man. Ye, 2,5 karaga tushibdi. Yo'q-ma, yo'q. Nima bu endi? Arik senga dahshat tushibdi. Nimaga olamading? Menga hali tushgani yo'q. Speedim yetmadi. Speedim yetmadi. Mayli, keyingi safar omading keladi. Reverse qil. Pulni zo'r beryapti reverse lekin boru. Menga вообще dahshat beryapti pulni. Reverse qilasanmi? Reverse qilib turib, bir kuchaytirsang yomon ham dahshat pul beradi. O'shani bilmas ekansan sen. Nima qilsam ham bo'lmaydi. O'n kap puling bor, kuchaytir revertingni, keyin reverse qil. Ana 94 kang bo'ldi. Hozir yana aziz chiqsa dambel oldi, kuchaytirib yangi dambelga 1.3 ol qimmatidan. Ko'proq 1.3 ol yaxshirog'ida tezligini kuchaytirib. Yo'q. Nima? Yangi gantel narxi qancha ekan? 45 million ekan. Oy oy oy. Bitta qarmoq ham olsa bo'ladi. Nima ushladi? Qarmoq. Yangi qarmoq ushladim, bolalar. Yangi qarmoq oldim. Mana shu qarmoqni otib ko'ramiz hozir, qayergacha borar ekanmiz. Tez kuchim yo'q ekan-ku mani. Menga hozir pul kerak. 45 million yo'qolaman, bolalar. 45 million orzu qilsam kerak unaqa pulni. Yo'q, harakat qilamiz, bolalar. Agar harakat qilsak, yig'a olamiz albatta. 2 millionga ikkinchi etajni ochib qo'yadi, ikkinchi etajni. Men boyman уже. Man уже boyman. 2 etajli bo'ldi mani. Ba'zan. Soqqa ko'pda soqqa. 10 million pulimiz bor hozirchalik. Yoqmadi. Zo'r, a? Boshiga olgan anavilar brelotchalar bilan olgan. Boshiga olgan bir. A, brelot, o, man ham oldim. 4 ta brelotim bor o'zi. Men kuchaytiryapman faqat. Yetsam bo'ladimi? Sen easy yutib qo'ysang bo'ladi. Hali o'yin ozgincha o'ynadik hali. Boshlanishidamiz hali. Sanga нормальный roq birini tushib qolsa bo'ldi, yeta olasan-ku menga. Yo'q, qiyinda. Qiyin emas. Tushish qiyinda. Qiyin emas, omading kelib qolsa bor-ku, easy. Bu 2,5 kaligi bor-u, mana brelotimdan 5 marta kuchli u breloting. Kuchaytirsang bor-u, senga million beradi sekundiga. Normal mandan oshib ketyapti. Yaxshi. Qani, yangi gantel olamiz biz. Qoraroq gantel ekan bu. O, yaxshi, bu qanaqa u? Aurasi o'zi kuchli ekan, aurasi. Aka, bitta narsa bering deb yozibdi. O'zim berayotgan o'zi. O'zi bir topa olmayapti. O, arik yaxshi. Ana ganteling почти to'layapsan-ku menga. Qimmat gantelni olibsan. Shuni hozir kuchingni 5 ga qilib reverse qor. Bitta birini olib olgin, qimmatidan keyin reverse qor. Plyus ishlaydi shunda. Qanaqa? Mana shu yotayotgan ko'rpani turgin edi, harakatni boshla. Oy, 8 ga ham beryapti ana. Endi reverse qilsang bor-ku, 3x qilib beradi pulini. 20 kam 30 ga ham beradi. Koreys o'ynagan. Yo'qmadi menga koreyslarniki. Koreyslarni og'ziga qo'yadi. 200 dollarlik. Mana mantiq yo'qda. Bombardiro portlatib tashlasa bo'lmaydi makulan. Bombardimon qilib. Давай, bolalar. Bahsamiz, короче. Pullarni ozgincha yig'ib olaylikchi, qancha pulimiz bor ekan. Qimmatroq qarmoq oladigan olsak, bizga zo'r pul berardi, zo'r narsa berardi Lucky Blockdan. Qani ko'raylikchi, qimmatrog'i bormikan? Bu yerda 100 millionligi bor ekan. Yo, mayo. Aytdim, odamlardan sadaqa so'radi. So'rab ko'rchi, bersa, lekin yomonmading keladi agar bersa. Sadaqa bering. Bola, легендарный zonaga o'tdingmi? Легендарный ga o'tdim. Ё-моё, легендарный ga o'tdim. Ha, sadaqa bering. 600 dollarlik мусор tushdi. Ozodxona, ozodxona. 600 dollarlik мусор chiqdi легендарный da. Boya senga 2,5 ga tushgandi. Yo, bola. Boyaga ushlab qolsang lekin yutib qo'yarding lekin. Bir minutdan kuchaytiramiz. 390 ga beryapti ani. 165 ga ham beryapti ani. Buni uchi. Mana zo'r zo'r kuchaydi. Qani ketdi, yani baxtlikchi. Tezlikni kuchaytiramiz, yaratgacha bo'lsa tezlikni. Mana anaqa sadaqa qilaman. Sadaqa bering. Narsa berasizmi? Nima debdi? Nima deb yozgani? Bil. 83 bo'ldi tezligi. Sadaqa bering. Yana легендарный itol bu safar нормальный. Нормальный bir o'cha tush. 69. Oy, nima tushdi? 1,5 kalik мифик. Yaxshi, la grande combinazione. O'zi boshqa gap, bolalar. Easy. O'zim berayin sanga, Ark. Sadaqa bering, samuraydan qochib ketay, iltimos, video olamizda. Sadaqa bering. Ark, ukajonim, qara ukajonim, senga ham подарка m bor. Ukajonim o'zimni. Ma. Ma. Sadaqaligim o'xshamadi. Bu sadaqa emas, mana to'lan ko'ringda подарка. Berib bo'lmayapti-ku buni. Bordimi? Bu yoqgacha. O'zim suvga otaman, o'zim suvga. Bu yoqgacha. Ye, bu yoqqa. O'zim suvga otaman. E, bormayaptimi? Endi bosib turibman, sandeklik ishlab chiqmayapti, ha? Ye, berib bo'lmasa ekan. O'zimni tomdan otaymi undan ko'ra. Bershant. Yexe, berib bo'lmasa ekan. Omading kelmadi, Ark. Omading kelmadi. Sevgi bog'ida. Ha, nima yetishib ketding? Yoqmadi. Zo'r o'yin-ku. Meni kirishimni kutish kerak. Joy to'lib qoldi. Arik, nima yetishib ketding? Bilmasam. Ye, shunaqasi ham bo'ladi. Bitta obunasini chiqarib turaymi? Qandan bilan? Ya'ni hozir qarang, menga sadaqa bermadi. Ozodni. Chiqoni, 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 chiq, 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 chiq. Ha, to'xtab tur. 6 7 oldim. Yarim kerak 6 7. Ari ketolmading a. Boshqa o'yinda video olamiz. Bunda men yutdimmi? Да, belli 8. 6 7 ni qo'y. 100 million yetishtirib qo'yaman 6 7 ni. Sekundiga 1 million beryapti. Voy bola. Ko'rayotganlarda mana bitta почти hammamiz bo'lib bir 3 millionmi 4 million qilib tashladim, bolalar. Videoga like bosganlarga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Albatta bu o'yinda men g'alaba qozondim. Arkiga yutqizib qo'ydi. Mayli, Arkka ishonamiz, keyingi o'yinda albatta yutadi va Robuxlarni yutib oladi bolalar. Keyingi ko'rishguncha xayr. Xayr, salomlashib qo'y. Hammaga sog'lik.